Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli yangiqo'rg'onlik akalar, ukalar. Mana akalar, taxtalarda turidan keldi, Arxangelskiydan 33 ga 126 metrlik, 33 ga 126 metrlik, 40 ga 120, bu ham 6 metrlik va 33 ga 150 lik va 90 ga 96 metrlik bruslarimiz keldi. Mana akalar. Agar kimda kimga shunday bruslar va 25 ga 120 yog'ochlar, 30 ga 110 va bundan turli xildagi razmerdagi yog'ochlarimiz bor. Akalar, agar kimda kimga shunday taxtalar kerak bo'lsa, albatta Rizoboy do'koniga bog'laning. Manzil har doimgidek suv ombori ro'parasida, Yangiqo'rg'on tuman suv ombori ro'parasida.